Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sog'misizlar, omonmisizlar? Boshlagan kunlaringiz xayrli, barakali bo'lib, sog' omon o'ynab kelib o'tirvaysizlar. Xudo buyursa, nasib etsa, navbatdagi partiyadagi tandirlarimiz ham tayyorladik. Yine shu aytgan mehnatlarimizda befarq bo'lmay, bemalol ko'rib, tomosha etib, zakaz etaverasizlar. Xudo buyursa, yangi partiyadagi yangi zamonaviy tandirlarimiz tayyor bo'ldi yine. Ko'rib, tomosha etib, bemalol kanalimizga yangi bo'lsangiz, bemalol obuna bo'lib, like bosib, ko'rib, tomosha etaverasizlar. Ko'nglingizni o'rnasa, bemalol zakaz etaverasizlar. Yine navbatdagi tandirlarimiz 60lik tandir bu yine. Xudo buyursa, pishib tayyor bo'lgan, pomidor mazakalardan bosilib chiqarilgan yine. Ishlari pishib yine. Tuzu sharabalar ham urilib tayyor bo'lib turibdi yine. To'g'ri mashinadan tushirasizdan ishlatib beraverasiz. Bularning bahosi 1,5 million so'mdan. Yine bularimiz yine 65lik tandir yine. Bu ham pishib tayyor bo'lgan. İshlarini tuzu sharabasi urilib turibdi. Yine bemalol zakaz etaverasiz. Bu ham 1,5 million so'mdan. Bonimizdagilar yine 70lik tandir bular. Bular ham pishib tayyor bo'lib, yine ishlarini duzi sharabalar ham urilib turibdi. Yine bizani Xorazm nonidan bir aylanishini 10dan oladi. Bir qizdirib oqartirgan ostinasida 20-25 dan chiqarib beradi bemalol yine. Somsadan 90-100 dona somsa oladi. Yine bu har xil turda, har xil mazakada modasi har xil bo'lib chiqaveradi. Bizlarda narsa farqi yo'q modasini. Xohlagan neyingizda chiqarib berib bilaman yine. Yine bu 70liklarimizni bahosi 1,800,000 so'mdan. Qoraqalpoq Xorazmni dastlabkisi shuni ichida. Viloyatlara bo'lsa bir 200 so'm, 300 so'm qo'shiladi. Bu vajlar ichini bonuslar yine. Muchun deyilgan borilardan qo'shib beriladigan vajlari bular yine. Bu ham 70lik, bu ham 70lik, bu ham 70lik yine. Har xil turda yangi partiya yine maza kelgan, yangi mazakadan taxlamiz bu vajlarni. Bularimiz yine 80lik tandir bular. Xo'jalikning katta tandirlari. Yine. Bular Xudo buyursa bir girishga 12 non giradi. Bir qizdirib oqartirgan vaqtingizda 30-35 non chiqarib beradi bular Xudo buyursa. Somsadan 150 dona somsa oladi bu. Bular ham pishib tayyor bo'lib, duzi sharabasi urilgan. Bu ham 80lik. Yine shu ko'rib turgan narsalaringiz bonus ichida boradigan narsalar bular. Yine. Xohlasangiz bunday bosib beraman mazakasini. Farqi yo'q. Tanlov sizdan. Xohlagan ko'nglingizdagi yoqqan, ya'ni zakaz etsangiz, xohlaganingizni aytib, stilda taxlab berib bilaman. Yine bu ham 80lik tandirimiz yine. Yine bular ham pishib tayyor bo'lgan narsa. Yine ishlari. Yine duzi sharabasidan urilib tayyor bo'lib turibdi. To'g'ri mashinadan tushirasiz. 2 kulta poyani yoqasiz, nonni yoqasiz. Nonni yoqib ko'rib, ko'nglingizda o'rnasa pulini beraverasiz bemalol. Yine yoqmasa qaytarib beraverasiz. Yine qo'yni mazaki tandirlarimiz, zamonaviy tandirlarimiz. Endi bu anda pishgan tandirlarimiz bor yine. Xumuzda 900,000 gradusda pishib chiqqan tandirlar. Bu tandirlarimiz 45lik tandir kichkinalarimiz. Bu kattalarimiz 70lik tandir. Bularimiz 80lik tandir bular. 100% garantiya, 100% javob. Ajoyib xumuzda pishib chiqqan tandir bular yine. Seslerine qarang yine ishlari. Yine. İçi deşi pishib chiqqan tandir bular yine Xudo buyursa. Tak, bularning bahosina keladigan bo'lsak, endi bu 45lik tandirlarimiz 400,000 so'mdan. Dastlabkisi, ustanovkasi bilan 70lik tandirlarimiz 800 so'mdan. 80lik tandırlarımız 1 milyon so'mdan. Yine. Bularni ham доставка, установка lari bor. Qoraqalpoq, Xorazmga bepul. И banda üzerimizde обычный külal tandırlarımız var yine. Üzerimiz bir kol, üzerimiz yasab, üzerimiz saxlab, üzerimiz pişirib, üzerimiz ustanıp ketamiz bajlar yine. Bemalol zapasda yine tandırlarımız dolu. Bular tak 300 ming so'mdan ta 600 ming so'm, 650 ming so'm tandırlarımız var bunun külal tandırlarımızı. Доставка, установка отдельно 200 so'm, 250 so'm bilan доставка, установка qilib beramiz bu bajaram. Bemalol. Kanallarimizga yangi bo'lsangiz bemalol obuna bo'lib, bir like'larni bosib, ko'rib, tomosha etib o'tiraverasiz. Bemalol ko'nglingiz bo'lmasa, bemalol xohlaringizdan xohlasangiz bu kulol tandirdan, xohlasangiz bu pishgan tandirdan, yana xohlasangiz yana bu zamonaviy tandirlardan bemalol zakaz etaverasiz. Yana. Ko'nglingizdagi xohlagan tandiringizni taxlab olib borib berishga qurbimiz yetadi, Xudoga shukur yine. Yine bu zamonaviy model tandirlarimiz. Bemalol bir like'larni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib zakaz etaverasizlar. Onlayn savdolarimiz ham bo'lib turibdi. Xohlasangiz yine shu videomiz narsasida Google kartalarimiz ko'pmiz, lokatsiyalarni bemalol kelib ko'rib xarid etsangiz ham bo'laveradi bemalol.